Hammaga assalomu alaykum. Bugun men sizlar bilan juda ham bir dolzarb mavzu haqida gaplashmoqchiman. Bu mavzu soch to'kilish mavzusi. Men shuni sezdimki, oxirgi paytlar o'zimni dugonalarim bilan, qarindoshlarim bilan, umuman shu kim bilan tanishsam, gaplashsam, hammani hayotida shu ikkita problema bor. Bu soch to'kilish va ozish problemasi. Bugun biz sizlar bilan shu soch to'kilish haqida gaplashamiz. O'zi umuman soch bilan problemasi bor odamlar trixolog degan specialistga ko'rinib qo'yish kerak. Men o'zim ham trixologga borganman. U meni birinchi galda shu analiz topshirishga yuborgan, keyin endokrinologga ko'rining degan. Bu endokrinolog sizlarni umuman organizmidagi hamma gormonal holatinglarni lecheniya qilib berib, o'rganib chiqadigan vrach. Ham meni trixolog, nevropatologga jo'natgan. Menda stress, shu nerv tizimi bo'yicha hamma lecheniyalarni olishim uchun. Endi sizlarni qaysi vrachga borishinglar kerak emas, albatta trixolog o'zi направление yozib beradi. 3-vrach sifatida sizlarni dermatologga ham jo'natishi mumkin. Albatta meni fikrim bo'yicha har bir inson shu yilda bir bo'lsa ham poliklinikaga borib check-up deyiladi, общий analiz topshirish kerak. Общий analiz крови, bioximiya, gormoni щитовидной железы deyiladi. Mana Rossiyada agar yashayotgan bo'lsanglar, analizini vitamini и minerali. Ayol kishilarga spetsialniy shunaqa komplekslar bo'ladi klinikada, analizi для женщин. Hattoki uni yoshi ham bo'ladi, после 30, после 40, shu 30-40 yoshdan keyin. Erkaklar uchun ham analiz bor, для мужчин, после 40, после 30, shu va hokazo shu kabi analizlarni albatta men hisoblayman. Yilda bir hamma topshirish kerak. Men ham o'zim topshiraman, yilda bir o'zimni tekshirtiraman. Men ham shu juda ham shu qattiq soch to'kilish problema doim bo'lgan. Yaqinda bildimki, menga vitamin E, magniy, sink yetishmayotgan ekan. Shuning uchun sochim juda ham to'kilishni boshlabdi. Agar shu analizlarni topshirmaganimda, Xudo biladi nima bo'lardi, to'kilishi davom etaveradi. Shu vitaminlarni ichishni boshladim, sochimning holati ancha yaxshilandi. O'zi shu tez-tez uchrab turadigan holat, masalan, sizga temir yetishmasa, sink yetishmasa, vitamin D, ayniqsa bu hamma kasalliklarga davo vitamin D, biotin yoki shu belok yetishmasa, sochinglar juda ham qattiq to'kilishni boshlaydi. Shuning uchun to'g'ri ovqatlanish kerak, inson o'zini doim tekshirib yurish kerak. Nima yetishyapti, nima yetishmayapti, albatta o'zingizlarni organizminglarni yaxshi o'rganib bilishinglar kerak. Gormonal o'zgarishlar tufayli soch to'kilishi bu agarda shitovidka, ya'ni mana shu tomog'inglardagi shitovidная железа, bu o'zbekchalab buqoq kasalligi deyiladi, ruschalab zob deyiladi. Agar sizlarni shitovidный gormoninglarda problema bo'lsa, shu uchun ham sochinglar to'kilishi boshlashi mumkin. Yana bir gormonal sabab bu homiladorlik bo'lishi mumkin. Bu normal holat, to'kilishi bu hammada to'kiladi. Afsuski, men esimda bor, shu 2 marta farzand dunyoga keltirganman. Shu 2 ta homiladorlik paytimda ham sochim juda ham bir qattiq to'kilardi. Bolani emizayotganingizda ham sezgan bo'lsanglar, endi hammada har xil, ko'pchiliklarda juda ham bir sochi ko'p to'kiladi. Buni sababi, bu meni fikrim, menimcha shu prolaktin degan gormon ko'payib ketganiga, prolaktin gormon oshib ketsa, odatda shu soch to'kilishini keltirib chiqaradi. Prolaktin nimaga javob beradi? Prolaktin bu onani organizmida bolani emizish uchun shu sut ishlab chiqaruvchi gormon hisoblanadi. Shuning uchun prolaktin oshgandan keyin afsuski soch to'kilishi boshlaydi. Buni ketqizish juda ham qiyin. Faqatgina shu prolaktin tushiradigan preparatlar bilan tushira olasiz. Yokida emizishni to'xtatish kerak. Men sizlarga buni tavsiya qilmayman. Bolani albatta shu 1-1,5 yoshgacha emizish mediklar tavsiya qiladi. Shuning uchun emizish sabab soch to'kilish holatlari ham afsuski juda ham bir tez-tez uchrab turadigan holat. Yana ayollarda shu 40 dan keyin, 50 dan keyin klimaks boshlanganda ham afsuski gormonal o'zgarishlar juda ham qattiq bo'ladi. Shuning uchun soch to'kilishi mumkin.
Kelinglar biz shu stress sababli soch to'kilishi haqida gaplashamiz. Qisqacha, stress sababli bu juda ham menimcha ko'plarda to'kilsa kerak soch, ayniqsa shu oilasida kimlardir urushib qolsa, ishxonasida ishi og'ir bo'lsa yoki agar stress deganda bu faqatgina siqilish tushunilmaydi. Bu fizikiy stress, ya'ni ko'p masalan charchasanglar, kuchinglar ketib qolsa, juda ham bir charchaydigan darajada ishlasanglar, shu sabab ham sochinglar to'kilishi boshlashi mumkin. Stressdan agar sochinglar to'kilayotgan bo'lsa, nima qilish kerak? Birinchi galda shu stressni keltirib chiqarayotgan sabablarni yo'q qilish kerak. Balki shu boshqa joyga ishga o'tasizlarmi yoki bir hayotinglarni boshqatdan ko'rib chiqasizlarmi yoki shu kamroz qilishni boshlaysizlarmi? Endi bilaman, bu juda ham qiyin bo'lishi mumkin, ammo o'zingizlarni shu kontrol qilishga harakat qilinglar. Yuragingizga hamma narsani yaqin olmanglar. Balki shunda sochinglar to'kilishi to'xtashi mumkin. Bu har doim ham stress sababli bo'lmaydi. Oldin soch to'kilishi sababini bilish kerak. Agar sizlarni sog'lig'inglar hammasi joy-joyida bo'lsa, vitaminlar yetishayotgan bo'lsa, gormonal foninglar normal bo'lsa, bu demakki bilinglar shu ko'p stress bo'lganligiga to'kilayotgan bo'lishi mumkin sochinglar. Agar shu oldinlari nimadandir juda ham qattiq bir siqilgan bo'lsanglar, stress bo'lgan bo'lsanglar, bu ham qaysidir vaqt o'tgandan keyin o'zini ta'sirini ko'rsatishi mumkin. Masalan, Xudo ko'rsatmasin, 2-3 oy oldin hayotingizda bir juda ham yomon narsa bo'ldi, o'tib ketdi, ammo buni asorati keyin ham ta'sir qilishi mumkin. 2-3 oy ichida yoki yarim yildan keyin ham to'kilishi boshlashi mumkin qattiq stressdan keyin. Yana bir sabablardan bittasi sochinglarni juda ham shu agressivni uhud qilishinglar. Masalan, ko'p odamlar o'ziga juda ham bir noto'g'ri shampun tanlaydi. Sochi yog'li bo'lsa, yog'li soch uchun tanlash kerak yoki sochi suxoy bo'lsa, для сухих волос degan shampun tanlash kerak. Ammo hamma nima shampun bo'lsa ham olib ketaveradi. Albatta shu sochinglarni yaxshilab qaranglar. Agar uchi quruq bo'lib, mana shu ildizi yog'li bo'lsa, для комбинированных волос olish kerak. Masalan, agar sochinglar o'zi umuman yog'li bo'lsa, для жирных волос olish kerak. Albatta shu o'zingizga mos keladigan shampun tanlaylar. Ko'rasizlar, shu sochinglarni o'zini tutishi ham albatta o'zgaradi. Salonda ko'p soch bo'yasanglar ham afsuski bu soch to'kadi. Baribir kim nima desa-desin, shu kraskalar ham juda ham bir agressivniy ximiya hisoblanadi. Hozir ko'p kraskalarda ko'ramiz, bezamiyachniy, naturalniy deb yozilgan, lekin men bu narsaga ishonmayman. Yaqingacha o'zim ham sochimni ochartirib, melирование qilib, pyorishkalar qilib ochartirib yurardim. Har oy borib salonlarda bo'yirdim. Lekin sezdimki, juda ham shu sochim siyraylashib, to'kilib, sinib, qurib ketdi, juda ham yomon qilardim. Hozir endi mana bo'yash to'xtatganimdan keyin sochimning ahvoli ancha yaxshilashdi, Xudoga shukr. Sizlarga ham tavsiya qilaman, agar постоянно shu salonda fen, utujok, kraska, uyda ham agar постоянно shu dazmol qilasizlarmi, issiq fen qilasizlarmi, shu narsalarni qilayotgan bo'lsanglar, kamroq qilinglar yoki umuman qilmasanglar ham bo'ladi, chunki sochchi ahvoli ancha yaxshilanadi. Fenni ham men hozir ancha teplый yoki холодный rejimda ishlataman. Sezdim, juda ham bir farqli bo'lar ekan rezultat. Agarda sizlar shu issiq fen ishlatmoqchi bo'lsanglar, utujok ishlatmoqchi bo'lsanglar, termozashitniy sprey olishinglar kerak. Albatta shu termozashita qilib, shu cho'milib chiqqanlardan keyin nam sochga termozashita qilib, keyin shu fen, utujok ishlatsanglar bo'ladi. Men sizlarga o'zimni shaxsiy shu qanaqa qilib soch to'kilish problemasini yutib chiqqanimni aytib bermoqchiman. Birinchi galda o'zimni pitaniyamni to'g'riladim, ya'ni shirinlik yeyishni kamaytirdim. Oldin juda ham hadeb shu unli mahsulotlarni yaxshi ko'rardim. Makaron bormi, shu non bormi, burgerlar bormi, juda ham ko'p yerdim. Men shuni sezdimki, unli mahsulotlarni reska kamaytirganimdan keyin yuzimni terisi, umuman hamma sog'lig'im ham yaxshilandi. Terilarim, sochlarim ham o'zini joyiga keldi. Sizlar ham maslahat beraman, shu unli mahsulotlarni kamaytirishga yoki umuman yemaslikka harakat qilinglar, effektini sezasizlar. Ancha
soch to'kilishinglar kamayib, teringlar ham zo'r bo'lib ketadi. Ko'proq shu belok yeyishinglar kerak. Bu tovuq, go'sht, baliq, uglevodni kamaytirish kerak, ya'ni guruch, kartoshka, grechka, shunaqa bir garnirlarni ancha kamaytirishinglar kerak. Men o'zi umuman soat 3 dan keyin shunaqa garnir yemaslikka harakat qilaman, ko'proq belok yeyman. Yonida garnir o'rniga pomidor, bodring, shu o'zimizning oddiy ovishlarni yeyishga harakat qilaman. Menga ancha foyda berdi. Soch uchun har xil ampulalar, maskalar bor. Ularni ham albatta ishlatinglar. O'zingizga to'g'ri keladiganini topinglar. Umid qilamanki, o'zingizga bir ta'sir qiladigan, to'g'ri keladiganini albatta topasizlar. Shu ampulalar, maskalar, правильный питаниyadan boshqa albatta analiz topshiringlar. Organizmingizda nima bo'lyaptiki, sochinglar to'kilyapti, albatta shuni tushunib yetinglar. Agarda sizlar hozir sog'lig'inglarni to'g'rilamasanglar, hech qanaqa pitaniya ham, dorilar, maskalar sizlarga yordam bermaydi. Albatta birinchi galda vrachga ko'rinib, analizlarni topshirib, sababini aniqlash kerak. Ungacha nima qilmasanglar ham hammasi befoyda bo'ladi, pulingiz bekorga ketadi. Birinchi gal vrachlardan, analizlardan boshlanglar. Sizlarda ham shu soch to'kilish problemasi bormi? Qanaqa hal qilgansizlar? Nimalar qilasizlar? To'kilishi to'xtadimi? Yangi sochlar o'sdimi? Iltimos qizlar kommentariyada yozinglar. Sizlarga va oilangizga sihat salomatlik tilab qolaman. Ko'rishguncha xayr.